Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bu kanalda siz ingliz tilini mukammal darajada men bilan birgalikda o'rganib borishingiz mumkin. Buning uchun faqatgina subscribe tugmasini bossangiz va video oxirida o'z fikringizni bildirish uchun like yoki dislike tugmalarini bossangiz, shuni o'zi kifoya. Chunki har gal video haqidagi fikringizni bildirganingizda men ushbu videodagi xulosalarni yasayman. Ya'ni sizning fikringiz juda ham muhim. Azizlar, bugungi videoyimda men sizlarga ingliz tilidagi zamonlar haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni ingliz tilida umuman zamonlar nechta va ularning qo'llanilishi. Bilasizmi, har gal o'quvchilarimdan nechta zamon bor ingliz tilida deb so'raganimda, ular menga turli xil raqamlarni berishadi. Kimdir 12 ta deydi, kimdir 26 ta, kimdir 8 ta, kimdir yana nechtadir. Lekin aslida ingliz tilida nechta zamon bor? Agar buni bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Demak, mantiqan o'ylab ko'ramiz. Aslida o'zbek tilida nechta zamon bor? Albatta, o'tgan zamon, hozirgi zamon va kelasi zamon. Va bu nafaqat ingliz tilida, nafaqat o'zbek tilida, balki har qanday tilda ham atiga uchta zamon bor. O'tgan zamon, hozirgi zamon va kelasi zamon. Ya'ni misol tariqasida, masalan, keldim o'tgan zamonda, kelayapman hozirgi zamonda va kelaman bu kelasi zamonda ishlatiladigan fe'lning shakli. Ya'ni zamonlarni aslida biz nima uchun ishlatamiz? Zamonlarni biz ish harakati qachon bajarilganligini aniq qilib aytish uchun ishlatamiz. Kechami, bugunmi yoki ertagami? Va ingliz tilida shunday bir qiziq narsa borki, ya'ni ular aspekt deb nomlanadi va ular bizga ish harakatining aynan qaysi zamonda bajarilganligini bildiradi. Masalan, I am reading a book now. Ya'ni read o'qimoq. I am reading a book now. E'tibor bersangiz, gapimizga bu yerda ikkita fe'l ishlatilgan. Ya'ni to be am va reading o'qimoq. Ya'ni bu yerdagi am va ing qo'shimchalari read fe'liga aynan zamonning qachon, hozirgi zamonning qaysi qismida bajarilganligini aniqlashtirish uchun ishlatilyapti. Bu zamonni tarjima qilishga harakat qilishadi va uning tarjimasi, ya'ni the present continuous tense zamonining tarjimasi hozirgi davom zamon fe'li. Ingliz tilini o'rganayotganda uni tarjima qilishga harakat qilmaslik kerak, balki har qanday tilni o'rganayotganda uni aynan o'sha tilda o'rganishga harakat qilish kerak. Demak, the present continuous tense zamoni o'zbek tiliga hozirgi davom zamon fe'li deb tarjima qilinsa, uning tarjimasi, ya'ni u zamonda tuzilgan gapning tarjimasi qanday bo'ladi? Masalan, I am reading a book now. Ya'ni now hozir, I men, a book kitob, am reading o'qiyapman. I am reading a book now. Men hozir kitob o'qiyapman. Ya'ni present ekanligi uchun biz to be ning am is are shakllaridagi am shaklini oldik, chunki I ga moslashtirdik va reading o'qiyapman, mana shu ing qo'shimchasi va to be fe'li bizga ish harakatining hozirgi zamonning aynan qaysi qismida bajarilayotganligini aniqlashtirib bermoqda. I am reading a book. Men hozir kitob o'qiyapman. Mana shu bizdagi simple, continuous, perfect va perfect continuous aspektlari present, past and future zamonlarining aynan qaysi qismida ish harakati bajarilganligini bildirar ekan. Demak, maktablarda bizga 12 ta zamon, 26 ta zamon bor deb o'rgatishligining sababi bizning 3 tagina zamonimiz bor. Past, present and future va 4 ta aspektimiz bor. Simple, continuous, perfect,
perfect continuous. Va albatta 3 ni 4 ga ko'paytirsa 12 bo'ladi va bizda nisbatlar bor. Majhul nisbat va o'zlik nisbat. Bu nisbatlardagi, ya'ni aktiv nisbatda, o'zlik nisbatda 12 ta zamon, passiv nisbatda, ya'ni passive voice deb ataladi bu, 8 ta zamon va bularni hammasini qo'shishadi, keyin yana boshqa formulalarni qo'shishadi va qarabsizki 20 nechtadir zamon chiqadi. Aslida esa bular zamon emas, balki constructions, ya'ni strukturalar. Lekin u yerda tense so'zi borligi hisobiga, ya'ni masalan, the present continuous tense, the present simple tense, the past perfect tense, the past perfect simple tense va hokazolarni hisoblaganimizda raqamlar, ya'ni zamonlar raqamlari oshib ketadi va bu yerdagi tense so'zi zamon ma'nosini bildirganligi uchun ham biroz adashtiradi. Lekin aslida mantiqan o'ylab ko'radigan bo'lsak, bizda atiga 3 tagina zamon bor. Past o'tgan, present hozirgi va future kelasi. Aynan 4 ta aspektimiz esa simple, continuous, perfect va perfect continuous bizga ushbu zamonlarda, present, past, future zamonlarida ish harakatining qay tariqa va qanchalik va aynan qaysi qismida bajarilganligini anglatib, aniqlashtirib berar ekan. O'ylaymanki, bugungi mavzuimiz sizga tushunarli bo'ldi. Ana endi sizlar zamonlarni ajratib oldingiz va ingliz tilida atiga 3 tagina zamon borligini ham tushunib oldingiz. Va bu mavzuni mustahkamlash uchun albatta kanalimdagi playlistga kirib, u yerdan English tenses playlisti ichida zamonlarni, barcha zamonlarni, ya'ni the present simple tense, the present continuous tense va qolgan barcha zamonlarning videolarini, darsliklarini tomosha qilishingizni maslahat beraman. Bu sizga yordam beradi deb ham umid qilaman. Va video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini sizdan kutib qolaman. Subscribe tugmasini bosishni esa unutmaganingizdan aminman. Bo'lmasa, kelgusi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.